Ko'chalari tor ekan. Tor ko'chada suluv qizlar bor ekan. Mana boshliq Orzu, Farhod cho'tka, mana Hojiakbar aka. Qani kelinglar, osharda yo'q, hech bo'lmasa hasharda yo'q, hasharda yo'q, osharda kelinglar endi. Tomosha qilib, so'lay oqizib o'tirgandan ko'ra tez-tez chiqinglar bu yoqqa. Bor ekan. Choyxona, jonon choyxona, tunlari bedor choyxona. Choyxona, go'zal choyxona, ayladi xumor choyxona. Mana bular hamma ilik osh poylab o'tirishibdi. Ilik osh. Mana ilikli achchiq osh. Yarim dollar. Osh, achchiq osh, ilik. Choyxonaning choylarini ichganda, tor ko'chaning loylarini kechganda, yuragidan dardi ketar yigitning, o'zi sevgan suluv qizni quchganda. Hey, yuragidan dardi ketar yigitning, o'zi sevgan suluv qizni quchganda. Choyxona, jonon choyxona. Mana Ravshan osh yeyapti. Aylagan baraka topsinlar oshnasini. Alloh rozi bo'lsin. Toshlari. Ertalab ham endi bemalol uxlayveramiz, duo qilib. Qorin to'q. Ularga doim aylaga qo'llari zard bo'lmasin. 24 soatga yetadi. Kuch. 24 soatdan boshlaydi. Ha, boshingga 24 soat. Aka, baraka toping. Ayollar ko'rgan. Rahmat, baraka toping, aka. Juma ertalabgacha yetadi. O, pastda ham o'tirishibdi odamlar. Voy yigitlar. Kelinglar, bugun 12 dan keyin boshqa yerda yotinglar.